bitta xato, faqatgina birdam. Qurgan olamim kul bo'ldi birdan. Kecha hayot tushdek edi go'yo, bugun har qadam og'ir imtihon. Na dard izladim, na balo kutdim, taqdir aylanishi xayolga kelmadi. Ammo o'tmishdan qoldi izlar chuqur, yurak hanuzgacha taslim bo'ladi. Vaqt davolar der edilar menga, lekin xotira unutishni bilmaydi. Tunlar jimjitlikda qaytaradi o'sha kunni, o'chirib tashlashni istagan lahzani. Yaqinlarim ko'z yoshim ko'rdim men, chinqiriqdan achchiq sukutni sezdim. So'zlar narxini tushundim keyin, bitta xato bilan kitob bitkazdim. Qancha qo'rqsang ham aldab bo'lmaydi, u soyadek ergashib yurar doim. Orqaga burib bo'lmaydi sahifani, yozilgan satrlarni o'chirib bo'lmaydi. Agar yurak urishda davom etsa, o'zgarish uchun hali kech emas albatta. Ey erkam sevganim, eshit so'zimni, otash olovida kuygan bu ko'nglimni. Xatolar ortidan saboq oldim men, endi asrayman muhabbatimni. Har bir so'zimga beraman baho, har bir qadamim vijdon amali. Chunki bir lahza yetarli ba'zan, butun taqdirni buzishga haqiqatan. O'tmishdan uzr so'ramayman endi, uni qaytarishning iloji yo'qdir. Har yangi kun bu tavba kabi, haqqoniy hayot uchun urinishdir. Hech kim tushunmaydi, hech kim affu etmaydi. Bu adolatdir, buni bilaman men. Faqat Xudo biladi chin haqiqatni, inson taqdiridagi sirli oqimni. Biz farishta emasmiz osmon ostida, har kimda bor o'ziga yarasha dard. Inson kuchi xatoda emas bas, balki sevgini qaytarishdagi jasoratda. Qoralama mening yo'limni hech
qachon ko'nglimda yaxshilik va iymon bordir. Yashayman va sevishga loyiq bo'laman. Shunday bo'ladi tinch hayotim birdan. O'tgan kunlarga nazar solsam agar, savol bersalar sodda so'zlar bilan, yoningdagilarni asrang doimo. Qadam qo'ymasdan avval o'ylang biroz. Ba'zan bitta xato yetarli bo'lar. Yurak taslim bo'lmasin degan umid bilan.